Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz internetda sarmoyasiz oson pul ishlash yo'li haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni bu yo'l orqali sizlar har soatda 5 dollardan 10 dollargacha pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshlashimdan oldin yana bundan oldingi videomdagi konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Uning uchun mana YouTube kanalimga kirib olamiz va oxirgi videoga kiramiz. Va men aytib o'tgandim, minimum 50 ta like'dan keyin biz konkurs g'olibini aniqlaymiz degandek, hozir 79 ta like bo'pti. Demek videonu başlaştığında oldu bana konkurs olubunu anıqlayımız ve yenge konkursumuzu hem şu videoda başlayıp otamız. Demek bize videomuz silkasını kapirvatı qolamız ve randomli programımızı otamız. Bana otdik bir dakika videomuz silkasını joylaymız. Bana çıkaz berat biz hani videomuzu. Zagruzit dendiğini basamız ve korkturgan ile de bana şu tükmanı basamız bize olubumuzu anıqlaydı. Bana biz hani konkursumuzu olubu Shohruh Muradullayev buldular. Sizi YouTube'u bilen tabrikliyimiz. Komentariyaları işinizde olmadı bir ospili. Rahmat. Hozir siz 79 rubl yutib oldingiz. Ya'ni siz sovrinni olish uchun bizga Telegram lichni akkauntimizga aloqaga chiqishingizni so'rab qo'ygan bo'lardik. Lichni akkaunt silkamiz opisaniyada va zakriplyonniy kommentariyada bo'ladi. Demak, sizlarga ham xuddi shunaqa YouTube'da mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz pul ishlamoqchi bo'lsangiz, shu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak, shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariyada xohlagan so'zingizni yozgan bo'lishingiz kerak. Va shu orqali sizlar konkursda ishtirok etgan bo'lasizlar va sizlarni minimum 50 ta like bo'lgandan keyin biz mana shunaqa randomli programmamizda g'olibimizni aniqlaymiz keyingi videoyimizda. Demak, videoni cho'zmayman, sizlar tayyor bo'lsanglar mana videoni boshlayman. Ko'rib turganingizdek, bizani bugungi video obzorimizdagi sayt Aviso sayti. Bu sayt orqali har xil zadaniyalar bajarib bizni yaxshigina summa ishlasak bo'ladi. Bu вообще top saytlardan hisoblanadi. Saytga birinchi kirib olganimizdan keyin bizda registratsiyadan o'tishimiz kerak. Uning uchun mana registratsiya tugmasi turibdi, shu tugmani ustiga bir marta bosamiz. Va mana ko'rib turganingizdek, registratsiyadan o'tish qiyin emas. Bu yoqqa logo o'ylab topamiz, pastga email yozib, uni pastiga biz parol yozishimiz kerak, 6 ta harfdan iborat bo'lishi kerak va qolgan kategoriyalarga tegmaymiz. Za registratsiya tugmasini bossak, bizning akkauntimiz tayyor bo'ladi. Endi men hozir akkauntimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytda registratsiyadan o'tganingizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Ko'rib turganingizdek, saytda unaqa pul ishlash qiyin emas. Hozir video cho'zilib ketmasligi uchun sizlarga saytni tez-tez tushuntirib beraman, ya'ni qanaqa qilib pul ishlash kerakligini. Birinchi bo'lib saytga kirganimizdan keyin pul ishlash uchun mana zarabot bo'limi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosamiz. Ko'rib turganingizdek, pul ishlash yo'llari ko'p. Agar menga qiyinroq zadaniyalar bajarib yaxshigina pul ishlamoqchiman desanglar, mana birinchi bo'lib zadaniya bo'limi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosamiz. Ko'rib turganingizdek, mana bizda 2962 ta zadaniya bor ekan. Bu yerda ham har xil summali zadaniyalar bor. Ko'rib turganingizdek, 1 rubl, 10 rubl, 15, 50, 100 har xil zadaniyalar bor. Zadaniyani qiyinligiga qarab narxi ham ko'tarilib ketaveradi. Mana 100 rubllilar ham bor. Prosta saytdan registratsiyadan o'tish kerak, ya'ni aktivnist bilan. Xuddi shunaqa zadaniyalar bajarib, biz bu saytdan har soatda 5 dollar, 10 dollargacha bemalol pul ishlasak bo'ladi mana. 50 rubllik zadaniyalar bor. Ko'rib turganingizdek 2000 qancha dram zadaniyasi bor edi. Mana 2900 pachli 3000 yaqin zadaniyasi bor. Kirib xohlaganingizni tanlab ishlashingiz mumkin. Agar yo'q, menga bunaqa zadaniyalar qiyinlik qiladi, menga osonroq pul ishlash yo'li kerak desanglar, bunaqasi ham bor. Zadaniyadan chiqib mana surfingga kirasizlar. Bu bo'lim orqali sizlar saytlarga surfing qilib, ya'ni saytdagi reklamalar ko'rib pul ishlashingiz mumkin. Mana 14 kopeklardan biz pul ishlasak bo'ladi har bitta reklama ko'rganimiz uchun. Bu yerda ham reklamalar вообще ko'p. Tugamaydi, kirib ko'raverasizlar, anchagina pul ishlasa bo'ladi. Keyin mana pisma bo'limi ham bor. Bu bo'lim orqali biz har xil, ya'ni pisma, ya'ni yozuvlar yozib pul ishlashimiz mumkin. Bu ham qiyin emas, har bitta yozganimiz uchun mana 2 kopekmi, 20 kopekmi beradi. 20 sekund, ya'ni turib ko'rishimiz kerak pismalarni, ya'ni yozuvlarni. Yozishimiz ham shart emas, mana ko'rib turganingizda yozuvlarni ko'rarkanmiz 20 sekund va bizga bu orqali pul to'laydi. Bu oson pul ishlash yo'li hisoblanadi. Keyingi bo'lim mana test. Bu bo'lim orqali biz har xil testlardan o'tib pul ishlaymiz. Bu bo'lim orqali ham normalni pulni ishlasak bo'ladi mana. Yoniga yozib qo'ygan 351 kopek, 151 kopek. Hozirda bu testlardan 6 tasi bor ekan, ya'ni 6 tadan o'tib biz pul ishlashimiz mumkin. Keyingi bo'lim mana YouTube. Bu bo'lim orqali biz prosta YouTube videolarini ko'rib ham pul ishlashimiz mumkin. Mana 10 sekund ko'rganimizga bizga 15 kopeka beryapti, ko'rib turganingizdek. Hammasi mana 10 sekund. 20 sekund 1 minutliklari ham bor orada. Bular ko'proq pul bo'ladi. Mana 20 sekundlik bizga 22 kopek beryapti, 25 kopek. Ko'rib turganingizdek, bularda ham, ya'ni YouTube bo'limida ham zadaniyalar son mingta kirib bemalol pul ishlashingiz mumkin. Tugamaydi. Kuniga yaxshigina summa ishlab olsangiz bo'ladi, ya'ni har soatda kirib
1-2 soat vaqtingizni ajratib, bemalol 5-10 dollar ishlab qo'yasizlar bu sayt orqali. Tepaga chiqamiz. Endi keyingi bo'lim mana VK. Bu bo'lim hozirda ochiq emas, ya'ni hozirda zadaniyalar yo'q. Yaqinda 1-2 hafta ichida bu bo'limda ham zadaniyalar ko'payadi. Bu bo'lim orqali ham biz VKontakte orqali yaxshigina summalar ishlashimiz mumkin. Va pastlarida ketdi bu yog'i konkurslar, hozirda konkurslar bo'lmayotgan ekan. Yaqinda bular ham boshlanadi. Bu yoqda konkursda ishtirok etib ham pul ishlashimiz mumkin. Bu yoqda mana tepada ham konkurs bor mana. Bu yoqda ju konkurs bo'yotgan ekan, ko'rib turganingizlar deb. 1-chi o'ringa 3000 rubl va ketdi bu yoqda 100-chi o'ringacha o'rin bor, 50 rublgacha beradi. Bu yoqda mana balla yig'ishimiz kerak. Mana surfing qilganimizga 1 ball, pismaga 2 ball, testga 3 ball shu tariqa pul ishlaymiz. Zadaniya, ya'ni 5 rubldan boshlangan zadaniyalarni bajarsak biz 15 ball yig'ishimiz mumkin. Biz bu ballarni yig'ib mana shunaqa konkurslarda ishtirok etamiz. O'shaning uchun ko'proq bu saytga kirib, zadaniyalar bajarib, reklamalar ko'rsanglar, shuncha ko'proq ball yig'asizlar va shunaqa konkursida qatnashib ham 3000 rubl yoki 50 rubl yoki 1000 rubl yutib olishingiz mumkin. Bu ham sarmoyasiz. Endi xohlovchilar bo'lsa, bu saytda reklama bersa ham bo'ladi. Uni mana reklamirovat bo'lim orqali mana razmestit reklama bo'limidan biz o'zimizga reklamamizni berib, har xil proyektlarga o'zimizga referral chaqirishimiz mumkin yoki YouTube videolarimizni prodvijeniya qilishimiz mumkin yoki sotsialniy tarmoqlarimizni mana banner testlar berishimiz mumkin, bu yoqqa TikTok zadaniyalar berishimiz mumkin, ko'rib turganingizda. Faqat buning uchun mana tepada reklamni balansni to'ldirishimiz kerak buning uchun mana Visa, Webmoney, Kiwi, Payroll orqali pul to'ldirsak bo'ladi, minimalni 10 rubldan. Endi bu saytni asosiy qismi pul yetish qismiga kelamiz. Buning uchun mana mana buni ustiga bossanglar bo'ladi. Xohlasanglar mana Выплаты bo'lim bor. Shuni ustiga bir marta bosamiz. Hozir mana balansimda pul yetarli emas ekan, minimum pul yetish bu yoqda 10 rubl ekan. Ko'rib turganingizdek 10 rubldan boshlab biz pul yetsak bo'ladi. Hozirda mana balansimda 95 kopek bor. Bu videoda pul yechib ko'rsatmayman. Bundan keyin bu sayt haqida hali ko'p video olaman. O'sha videolarda pul yechib ham ko'rsataman. Asosiysi sayt 100% to'laydi, kirib bemalol ishlashingiz mumkin. Bu book saytlardan vabshe toplardan hisoblanadi. 1-2 soat vaqt ajratib aytib o'tganimda yaxshigina summa ishlab olsanglar bo'ladi bu saytdan. Faqat birinchi bo'lib kirganimizda mana lichniy kabinet bo'limidan biz mana o'zimizni mana nastroyka bo'limiga kirib, o'zimizni imiya, familiyalarimizni, ya'ni o'zimizni ma'lumotlarimizni kirgizib qo'yishimiz kerak. Gmail pochtamizni podtvердить qilib qo'yishimiz kerak. Bular obязательно bo'ladi. O'shaning uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tganingizdan keyin shu nastroykaga kirib, lichniy akkauntingizni kirgizib qo'yinglar. Bu orqali sizlarga ballan beradi, nechidir ham ball beradi lichniy akkauntni to'ldirganingiz uchun va yana zadaniyalar bo'limida, ya'ni zarabotut bo'limida yana ham pul ishlash yo'li ko'proq bo'ladi sizlarda. Endi hozir biz yana bitta MyBird saytidan pul yechib ko'rsamiz, ko'pchilik bundan pul yechmayapti, ya'ni pul to'lamayapti deb o'tadi. Xo'p, birgalikda pul yechib ham ko'rsatamiz. Demak, biz MyBird saytiga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, mana MyBird sayti, bu sayt haqida juda ko'p video oldim, bemalol ko'rishingiz mumkin bundan oldingi videolarda. Hozir biz просто pul yechib ko'rsatamiz. Biz bu yerda mana tuxumlarni sabratib qolamiz, svinelarni va bu yerda sotamiz. Va mana bizga balansimizga tushdi. Hozir 9800 serebroyimiz bor. Bu 98 rubl bo'ladi. Mana bu bo'limga kiramiz. Mana 98 rubl 14 kopek. Zakazat выплату tugmasini bosamiz. Выкузили balansingdan ko'proq pul yozib yubording deb o'tdi. Balansimda 13 ekan. 13 yozamiз va zakazat выплату ni bosamiz. Ko'rib turganingizdek выплачено dedi va biz hozir payer hamyonimizga kiramiz. Mana ko'rib turganingizdek payer hamyonimda 260 rubl bor ekan. Saytga bir marta перезагрузка beramiz va mana 357 rubl bo'ldi. Sayt 1 sekundga qolmasdan mana pulimizni tushirib berdi. Mana istoriyaga kiramiz va mana transaksiya kodiga kirsak 97 rubl MyBird saytidan. Ko'rib turganingizdek bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu saytlar qiziq bo'lsa, sayt ssilkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib bemalol sizlar ham pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkursimiz bor, ya'ni konkursda qatnashish uchun kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak, shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, mani qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.